Aziz yurtdoshlar, biz Chust tumaniga yo'lda davom etamiz. Mana shu baliq sotadigan akalarimiz bilan birgalikda suhbat qurishni o'zimizga xohladik. To'g'risi, bu yerdagi baliqlar bizi Farg'onaning baliqlari bilan farqi qanaqa ekan, narx jihatdan qiziqdik to'g'riroq. Ketdik. Operatorlarimiz hattoki mendan oldin tushib ko'rishyapti hozir ha mana. Nechi xil turdagi baliq bor bu yerda hozir? Bu yerda hozir 2 xili bor. Sazan bilan tarstaloy bor. Sazan bilan sazan nechi bir? Sazanlarımız 35 ming so'm. 35 ming so'm. Ko'rsam mayli? Hammasi tirik ekan, bitta ham nimasi yo'q ekan. Tushib ketib qolaman hozir. Qiynagan olish. Mana oltin baliq tutdim dedi-yu. Aka, necha kilo olinglari bor? Hozir to'rt ichida qolib ketdi shekilli. Necha kilo olinglari bor? 1 kilo 300 grammli baliq bo'lar. Aha. 1 kilo. Hammasi shunaqami standart? Yo, har xil. Har xil. 1.5 kilo olisi ham bor, 1 kilo 600 ham bor, 1 kilo 200 ham bo'ladi. Aha. Savdo qanaqa bo'lyapti? Yaxshi sotilyapti? Savdo endi boricha. Bir kunda necha kilo sotasiz taxminan? 400 kilo, 300 kilo. 400 kilo. Ey, zo'r, ey. Qo'yin. Mana hozir do'stlar, men yoshligimda ertak eshitganman. Hammamiz eshitganmiz oltin baliq ertagi hammamizga tanish. Endi oltin baliq bo'lmasa ham mana shu bu oq baliqmi yo sazanmi? Oq baliq. Oq baliqni ushlab ko'ramiz hozir. Voy, tsik-tsik. Ot. Mana do'stlar. Agarda Namanganga kelib qolsangiz, yo'lda bunaqangi baliq sotadigan akalarimiz juda ham ko'p, narxi optim narxda bemalol sotib olish imkoniyatiga egasizlar. Rahmat. Tila-tilagini deyapti hozir menga qara. Aziz teletomoshabinlar, Ruxsor telekanalida yo'ldamiz ko'rsatuvi va men Hasanbek Ibrohimov yana e'tiboringiz markazdaman. Ijodiy jamoamiz bilan birgalikda barchamizga ma'lum bo'lgan Namangan viloyatining Chust tumaniga sayohatimizni boshlab yuborganmiz. Bugun sizlarga Chust tumanining siz bilgan va bilmagan manzillarini e'tiboringizga havola etamiz. Bizdan uzoqlashmang. Yo'ldamiz ko'rsatuvi boshlandi. Ruxsor telekanalidan biz Farg'onadan tashrif buyurdik. Ismim Hasanbek. Bugün Namangan shahri haqida ma'lum bir ko'rsatuv tayyorlayapmiz. Diqqatga sazovor manzillarni yurtdoshlarimizga, teletomoshabinlarimizga ko'rsatish maqsadida tashrif buyurdik. Hozir akamiz turizm boshqarmasidan mas'ul xodim bizni aynan sizning oldingizga olib keldi. Avvalo o'zingizni tanishtirsangiz. Rahmat, xush kelibsizlar. Men Boyboy va Nurxon Abdukazirovna 1963-yilda tug'ilganman. 7 yoshimdan mana shu hunarbandlik bilan shug'ullanaman. 7 yoshingizdan mi? 7 yoshimdan. Yo'q, necha yil bo'ladi o'shanda? Taxminan 60 ga kirgan bo'lsam, hozir 55 yillik tajribaga ega bo'lgan Nurxona onajonimiz bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Yaxshimisiz? Bular kimlar yoningizdagilar? Bular qizlarim, kelinlarim. Kelinim bog'chada ishlaydi. Hozir ta'til payti bo'lgani uchun mana shu ish bilan shug'ullanamiz. U qizim o'qituvchi maktabda. U ham ta'tilda bo'lgani uchun u ham shu ish bilan shug'ullanadi. Bu qizim o'zim hunarimni olgan katta qizim. Mana shu ish bilan shug'ullanamiz. Demak, oilaviy an'anaviy tarzda davom etkizyapsizlar hunar. Bu tarixiy narsamiz. Bu avloddan avlodga ko'chib kelgan narsamiz. Buni bizni o'zbegimizning milliyligi. Biz buni yo'qolib ketishga biz hech qachon yo'l qo'ymasligimiz kerak. Bosh do'ppi hamma yerda o'zini qaysi mamlakatda bo'lsin, o'zini bosh kiyimi o'zicha aziz. Lekin bizni chust do'ppimiz dunyoni kashf etgan. Mana shu dunyoni kashf etgan, men olsam maylimi? Kashf etgan mana shu chust do'ppini ko'rinish haqida ma'lumot bera olasizmi? Bu tepasidagi mana bu qalampirlar, mana to'tta naqshlar nimalarni bildiradi? Shu haqida bilgim kelyapti. A, bilamiz, Marg'ilon, biz Marg'ilonda juda ham ko'plab yurtdoshlarimiz Marg'ilon do'ppisini, Farg'ona do'ppisini bilishadi. Farqlari haqida ma'lumot bera olasizmi? Marg'ilon do'ppisi bilan chust do'ppisini ancha farqi bor. Marg'ilon do'ppini podyomi past bo'ladi. Lekin mana unaqa qo'l mehnati yo'q ularda. Bu nimani bildiradi mana shu? Bu oila. Oila, juftlik. Ayol, erkak. Ayol, erkak. Bu qit'a. To'rt qit'a. Janub, shimol, g'arb, sharq deymizmi? Bu qit'a. Bu tinchlik ramzi. Tinchlik ramzi. Bu qarang, insonlar qanday do'ppi kiyganda chiroyli ko'rinishadi.
Aynısı Özbek yigiti. Belide belvağı bilen, yanındaki bıçağı bilen, döpüsü bilen. Bu bizim ota babalarımızdan kogan anene. Hazırda 28'te ayollar kol ostunda işlaydı. Üçte şagırt anenesi kılıp yarattım. Mən şu mehnetimi kollab, kuvatlab, mehnetimi hürmeti bilen özümü boşqa joylarga Qaraqalpoqqa bordum, Xorazmga bordum, Qo'qonga bordum, festivallarda qatnashyapman. Mana juda ham qiziqib ketdim. Mayli, kiyib ko'rsam. Qaysi birini boshim? Sal en 55. Bo'ldi, mana shu 56 ni kiyib turasizlar. Bo'ldi. Ana. Bu dupni mana Germaniya keldi, Angliya keldi, Xitoy keldi, Yaponiya keldi, Tojikiston keldi. Tojikistonliklar bizga ham oboring. Bizda ham shunaqa duplari, bizdagi duplari sifati bunaqa emas. Bizga ham oboring deb meni taklif etishdi. Xudo xolisi niyatim bor. Bitta dupni necha bildan sotasizlar? 350 dan. 350 ming so'm. Mana shu boshimda turgan dupni. Mana shu 100 minglik dupni mana. Umuman olganda necha xil turdagi duplarni tikasizlar? Hozircha 10 xili bor. 10 xil. 10 xili bor. Buni mehnati oz. Mana bu qo'l mehnatiga qaraganda buni mehnati oz. Buni satini toza satin. Buni o'rta satin. Bu 15 minglik dupi. Bu 30 minglik las. Mana las. Bizi kichkinagina mahsulotimizni o'zi ham ancha pulli nima qilib qo'ydi. Mana shu lasni o'zi 15 minglik las mana. Buni qiz yosh qizlar tikdi hozir. Mana shuni o'zini 50 mingga sotib oldim. 50 mingga sotib olgandan keyin uni tayyorlab mana bu holatga olib kelsam, 150 ming foyda qilaman. Bundan qizlarga haq to'layman, soliqqa to'layman. Mahsulot olgan nimasiga to'layman, lekin shukr qilish kerak. Meni chustimmi ayollari qo'li gul, nolmaydi. Uyda o'tirib bolasiga qarab shu ishni qiladi. Bundanda yuqori zafarlarga erishing. Agarda tilaklaringiz bo'lsa, marhamat aytingiz mumkin. Tilagim avvalambor yurtim tinch bo'lsin. Yigitlar omon bo'lsa, Alloh ularni baxt saodati uchun bizni ayollarimizni qo'li tinmasdan sizlar uchun mehnat qilamiz. Sizlar bizni posponimiz, sizlar bizni quruqchilarimiz, sizlar. Sizlar uchun biz hech qachon mehnatni charchamaymiz. Sog' omon bo'linglar, shukr qilibsizlar. Salomat bo'lasizlar, omad tilaymiz. Yo'ldamiz ko'rsatuvi davom etadi. Biz Namangan viloyati Chust tumanidan yo'ldamiz ko'rsatuvini davom ettiramiz. Uzoqlashmaysizlar, eng qiziqarli joylar hali oldinda. Doppa uchun rahmat. Sog' bo'lasiz. Dostlar, bu Marg'ilon doppi. Bu esa Toshkent doppi. Mana bu esa o'sha mashhur Chust doppisi. Aziz teletomoshabinlar, biz ijodiy jamoamiz bilan birgalikda Chust tumanining markazida joylashgan istirohat bog'iga tashrif buyurdik. Bu yerda dong'i ketgan katta charxpalak bor ekan. Do'stlar, mana shu charxpalakka chiqmoqchiman. Qo'rqinchli, lekin chiqmoqchiman. Ketdik. Kattalar uchun 10 ming so'm, kichiklar uchun 5 ming so'm ekan ushbu sharhpalakka chiqish narxi. Ismingiz nima ekan? Anvarxon. Anvarxon akamiz ijodiy jamoamiz uchun maxsus bonus tarzida bepulga chiqish imkoniyatini bizga topshirdilar. Rahmat aka. Qadrli do'stlar, biz chiqqan ushbu sharhpalakning balandligi 50 metrni tashkil etar ekan. Ushbu xuddi biz o'tirgandagi xonachalardan 26 tani tashkil etar ekan. Hozir endigina ko'tarilishni boshladik. Eng tepasiga chiqqanda hozir pastdagi do'stimiz aytayaptiki, butun Chust shahri namoyon bo'ladi deb ta'rif berdilar. Ko'ramiz, rostdan ham eng tepasiga chiqqanimizda charxpalakdan butun Chust shahri ko'rinarmiki, ko'rinmasmiki? O'zimga manzarani yaqinroqdan ko'rish maqsadida durbin oldim. Rosa ham qiziqyapman, to'g'risi. Wow! Bir yap turinda kamera bir tortganda siz gapirasiz nima ekan. Buni til bilan yapa ta'riflash. Ketdik.
Qadrli dostlar, teleekran orqali buni ta'riflashga til ojiz. Buni bu holatni faqatgina shu yerga kelib, tepaga chiqibgina ko'rsangiz his qilasiz. Chunki Namangan shahri, Namangan viloyati umuman olganda tepalik va pastliklardan iborat. Chust shahri ham qaysidir ma'noda tepalikda joylashganligi sababli butun Chust shahri mana shu charxpalakni charxpalakka chiqsangiz namoyon bo'lar ekan. Juda ham zo'r manzara. Hamma uylar ko'z oldingizda namoyon bo'ladi. Aziz teletomoshabinlar, biz ijodiy jamoamiz bilan birgalikda Chust tumanining markazida joylashgan istirohat bog'ining ichidagi Mavlono Lutfullo ziyoratgohini ziyorat qilish maqsadida tashrif buyurdik. Birgalikda ziyorat qilamiz, ketdik. Mavlono Lutfulloh Fathulloh o'z davrining buyuk irrigatori sifatida tarixda mashhur alloma bo'lgan. Mavlono Lutfulloh Naqshbandiylik tariqatining mashhur namoyondasi Axsikentdagi madrasada tahsil olgan. Keyinchalik Xo'ja Ahrorning xalifasi Muhammad Qozi qo'lida 6 yil tahsil oladi. U bir necha marta yashash joyini o'zgartirgan va oxiri Chustga kelib yashagan. Bu yerda dehqonchilik qilgan. Chust shahrida ko'plab ariqlar va buloqlar uning nomi bilan yuritiladi. Tarixiy manbalarga ko'ra, Mavlono Lutfulloh payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning sahobalari Abu Bakr Siddiq 16-chi o'g'il shajara bo'yicha avlodlari hisoblanadi. U kishining qabrlari Chust shahridagi istirohat bog'ida joylashgan va har yili 100 minglab odamlar shu bog'ga kelib ziyorat qilishadi. Ijodiy jamoamiz bilan birgalikda biz ham bu yerga ziyorat maqsadida tashrif buyurdik. Aziz teletomoshabinlar, yurtimizda diqqatga sazovor manzillar, ziyoratgohlar juda ham ko'p. Bularning qatorida Namangandagi, ya'ni to'g'rirog'i Chust shahridagi Mavlono Lutfulloh nomidagi jome masjidi, ya'ni ko'rib turganingizdagi mana shu masjid 15-chi asrda qad rostlagan bo'lib, 600 yillik tarixga ega bo'lgan masjid hisoblanadi. Ushbu jome masjidi hozirda muzey sifatida yurtdoshlarimizga xizmat qilib kelmoqda. Biz esa sayohatimizni yaqin daqiqalar ichida yana davom ettiramiz. Ketdik. Aziz teletomoshabinlar, biz sayohatimizni davom ettirish maqsadida Chust tumanida joylashgan Ko'k to'nli ota ziyoratgohiga Sobirxon akamiz bilan birgalikda keldik. Bu ziyoratgohimiz aynan Ko'k to'nli ota ziyoratgohi bo'lib, bir tomonida Ko'k to'nli otani sohib Zabonboyning o'g'illari Muhammad Zabonboy deyishadi bu kishini. Bu vazir sohib Zabonboy degan ibora Jizzax viloyatida shu Jizzax viloyatida qaysidir nimada u kishining qabrlari bor ekan, o'sha kishining farzandlari deb bizda taxmin qilinadi. Ya'niki nimaga deganimizda u kishini ham ko'k to'nli deyishgan ekan. Demakki, ko'k to'nli bu qavmmi yoki qaysidir bir laqabmi, mana bizda ko'pchilik nimada avlodga avlod terak laqabi ko'chib o'tayotganini nimasini hisobga oladigan bo'lsak, aynan mana shu ko'k to'nli taqallusi u kishining farzandiga o'tgan degan fikrda biz. Demakki, bu kishi Muhammad Zabonboy ana o'sha kelib chiqishlari bizdagi ma'lumotlarga qaraganda Jizzax viloyatidan bo'lib, demakki, bu kishi bizga ana o'sha Ahmad Yasaviyning davrlarida kelib qolganlar. Bizda mana shu Muhammad Zabonboyning mana shu qabrlari, u kishining faoliyatlari to'g'risida mana shu narsalarni bilamizda. Bu narsani keyingi davomi mana bu o'ng qo'limizda turgan masjid binosi, bu Vorisboy masjidi deyiladi. Vorisboy masjidi bilan nimani ko'k to'nli otani qabrlari ekovi bitta majmua bo'lib bitta ziyoratgoh hisoblanadi. Vorisboy masjidi nimaga bunga aloqasi bor deyilganda, Vorisboy 1890 yilda qattiq ko'k yo'tal kasaliga chalinib qoladilar. Nimaki, u kishi Chustda eng boy chorvador savdogar boylardan bitta bo'ladilar.
O kişi o kasallıkta yukarıdan yolukkandan kiyin kıymadan davaları komaydı. Lekin kimdir aytadı ki hani o şartta otakonunu nümemle ziyaratkohu demesi bor. O şartta köylegini kabirlerine yapıp Allah'tan sürüp iki rakat namaz okuyunda şifa sürekin. Kim köylegini kiyip getirdiler. Boris boy gelip bu kişinin nomlarına, nümelerine, ruhlarına iki rakat namaz okup bağışlap Allah'tan bana şu adamı ruhu pakı hürmeti manga şifa bergin deyip soraydı ve köylerini kiyip getirdi. Oradan bir hafta ötkendeki kişi kök yotaldan kutuladı. Görün. Katta boy adam. Kiyin aytadı ki man şunçelik böldüm mü? Man iki rakat namaz okup şunçelik dava topkendeki demek man betke mescid kuruşum gerek dediler. Ve bana şu mescid kabirden bana şu orası 20-30 metre joyga katta mescidi kurdular. Uşa 1890 yıl kuruladı bana şu mescid. Doğumi ziyaretçiler gelişedi. Bana şu kurup koyulgan mescide gelip şu kişinin haklarına iki rekat namazı okup aynen özlerine Allah'tan şifa sorup bana şu şifa topup keçi yaptı. Hürmetli teletomoşabiler, birgelikte biz juda ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldik. Yo'ldamiz ko'rsatuvining keyingi manzilini albatta yaqin yaqinlar ichida bilib olasiz. Bizdan uzoqlashmaysizlar. Az dostlar biz sayohatimizda davom ettirish maqsadida Sobirxon akam hamrohligi ostida biz hurmatli yurtdoshlar bilamizki Chust tumani deganda Sobirxon aka juda ko'plab insonlarni ko'z oldiga nima keladi? Chust pichog'i keladi. Pichoqlari keladi, to'g'ri aytdingiz. Mana shu chust pichoqlarini tayyorlanish jarayoni, umuman olganda mana shu tayyorlaydigan ustalarini bilan suhbatlash o'zimga ham qiziq. Ha, mana shu hozir xonadonda tayyorlanayotgan pichoqlari tayyorlanish jarayoni tayyorlangan pichoqlari ko'rib hozir hammasidan bahramand bo'lasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Charchamay yaxshimisiz? Assalom. Yaxshimisiz, charchamay. Assalom. Yaxshimisizlar, charchamay. Salomatliklar yaxshimi? Qo'sor telekanaldanmiz Sobirjon akamiz bilan birgalikda sizning xonadoningizga keldik. Sizni yosh ustalardan o'sha pichoqbozlik bo'yicha juda ko'plab bilimlarga ega bo'lgan tavsiya qilib o'tdim. Ha, mana shu. Major Afilhomjon. Yoshligimizdan o'sha dadamdan o'rganib, birinchi dadamdan o'rganib ish boshlaganmiz. Do'konda kichkinaligimizdan yurib-yurib, o'zimiz o'rganib, hozir mana dadam o'zimizga topshirib qo'yganlar. Endi biz ham yoshlarga o'rgatib, o'sha halol mehnat qilish harakat qilamiz. Yoshingiz nechida? Yoshim hozir 33. 33 da. Ustaxoningizga kirsak bo'ladimi? Yaqindan tanishib, ko'rib, mana shu tomondan? Ha, do'konimiz shu tomonda, bemalol ko'rib, asosiy ishlar o'sha yerda qilinadi. Endi do'kon deyilganda sizlar tomonda ustaxona deyiladi, to'g'rimi? O'zimizning tilda do'kon deymiz biz. Ustaxonalar. Nechta xil turdagi pichoq yasaysiz? Endi kamida bir 20-30 xil bo'lsa kerak biz endi. Shogirdlar ham bormi? Shogirdlar hozircha jiyanlar bor, xudo xohlasa bu yil niyatimiz bor. Mahallalardan, özümüzde mahalleden, yoşlardan olaylık degan o'sha niyetimiz var. Sal rivojlantirish, chust pichog'i organizatori ustalari kamayib ketyapti. O'shalarni ko'paytirish maqsadimiz bor. Yana ham hunarmandchilikni kengaytirish maqsadimiz. Keling, shetni tik qilamiz. Asosiy mana shu jarayon qiziqda do'stlar. Hurmatli teletomoshabinlar, chust pichog'ini biz juda ko'p eshitganmiz, ko'rganmiz, ishlatganmiz. Lekin tayyorlanish jarayonini juda kam marotaba tele ko'rsatuvlar orqali namoyish etishgan. Bunday imkoniyatni yo'ldamiz ko'rsatuvi e'tiboringizga havola etadi. Xo'p, nimadan boshlayapsiz aka? Pichoqlarimizni asosan parchingni aboymasdan qilamiz, temirlardan. Shu keyin eski egolardan qilamiz. Ilgaridan o'sha egolardan qilgani keskir bo'lgan juda. Asosiy chustni nomini chiqargan o'sha ikki metal deb o'ylayman men o'zimcha. Nimaki bizdan katta ustalar ko'p. Ularni endi eski bozordan olamiz. Eski bozordan. Topilaveradimi bu narsalar? Egolar o'zi sal tortilib qoldi-yu, mana u aboymalar ko'p bo'ladi. Buni to'g'rilab chiqasiz-da, to'g'rimi? Pichoq holatiga. Bormi shunaqa holati ham hozir? O'sha shakl berilgan holat. Shakl berilganlarimiz ham bor. Ana. Shu aboymadan qilingan shakl berilgan. Demak, mana shu narsa shu holatga keladi. Ishlov, a, bu bunisi. Ma'lum bir ishlov berilgandan keyin qizdirib netib, mana shu o'choqchada qilasizlar. Zo'r. Qancha vaqt ketadi mana shu bitta pichoqni yasash uchun? Bir shu holatga keltirish uchun bir 2 soat. 2 soat urib chiqasizlar. Yo'q, qo'yli. Dahshat. Bundan ham keyingi holati bormi ishlov berilgan holatda? Mana tamg'a urilgan holati bor. Mana.
bu holatdan dostlar bu holatga o'tyapti pichog'imiz. Ya'ni ustiga mana tamg'alar, naqshlar beriladi, to'g'ri aytibman? Naqshi yo'q, o'sha tamg'a qilib yo'lga solinadi. Bu siznikimi, sizning tamg'angizmi? Chustning tamg'asi, chustning asosiy. Har birta ustani o'zini shaxsiy tamg'asi bo'ladi, sizniki yo'qmi? Biz hali u darajaga chiqmadik deb o'shanga hali harakatdagi niyatimiz bor-u, hali unga endi bilishgan nima desa bo'ladi. Bu o'zini belgisini qo'ygandan keyin usta haqiqiy menimcha maromiga yetgan bo'lish kerak. Ha, ha. Hali siz u darajaga yetdim. Ha, endi xudo xohlasa qilish niyatimiz bor, ha. Shaxsiy brendga aylantirasiz, xudo xohlasa. Xo'p, bormi yana bundan keyingi bosqichdagi? Bundan keyin mis eritamiz, bunga qo'yib o'tdimiz, eritiladi. Keyin hozir men keyingi holatdagi sini ko'rsataman. Mis eritilar ekan do'stlar, mana shu holatda hozir ustamiz bundan keyingi holatdagi ko'rinish. Ana. Mana. Keyin charxlanib o'sha holatga keladi. Ha, mana u naqshni to'ldirish uchun mana bu yerga mis bilan to'ldiriladi. Keyin charxlanadi. To'g'ri aytibmi? Bu hech ham o'chib ketmaydi. Pichoqning umri qancha bo'lsa, shuncha turadi bu narsa. Bir kunda nechta pichoq yasaysiz? Bir kunda bundan 5 dona qilamiz xolos. Bu sal og'irroq deb. Yo'q. Zo'r. Endi qimmatroqlari ham bor, ular bir kunda bitta shunaqa qilinadiganlari ham bor. Unda o'zi ularni faqat zakazga qilamiz. Zakaz. Tushunarli. O ana Ilhom aka shu yerda sopini o'zingiz yasaysiz. Ha, shu yerda sopini qilamiz. Soplarni mol shoxidan qilamiz. Mol shoxidan? Mol shoxini moldan olib kelasizmi yoki qasoblardan olib kelasizmi? Buni tovuqlarga yem tayyorlaydigan suyak sexlar bor. O'shalar bizga to'plab berishadi. O'shalarda ko'p bo'ladi. Ha, ulardan sotib olasiz. Ulardan sotib olamiz. Bu mol shoxidan qilingani, keyin bering. Mana qo'limda turgan molni shoqi ekan. Qoyili. Molni suyagidan qilamiz, oyoqni suyagidan. Keyin yorma pichoqlarimizga ortsikl qilamiz. Bu nima bu? Bu plastmasa nima deydi? Ortsikl. Samolyotni o'ynagan deydi buni bir xillar. Shishada endi shunaqa? Shisha. Yonadi. Yonadi. Ha. Bu mustahkam bo'ladi. Buni hozir kimyo fanini yaxshi o'qigan do'stlarimiz aniq ma'lum tushunchaga ega bo'lishdi. Ortsikl deyiladi. Keyin quyilgan o'shanaqa dasturlarimiz bor. Buni maxsus buyurtma qilasizmi? Quydirib olib kelasiz. Ha, shunaqa quydirib olib kelamiz bularni. Qaysi mavsumda ko'p pichoq sotasiz, Ilhom aka? Endi bizda mavsum uncha yo'q, bizda doim mavsum. Ha, mavsum doimiy zo'r, mavsum yo'q. Ha, doimiy yaxshi bizda savdolarim. Ha, bir xil tempda, bir xil tempda ketadi. Teshilib, keyin o'tda qizdirib, buni gazda, uni keyin suqiladi. Orqasiga plastmassa quyilib, mahkamlab qo'yiladi. Shu bilan chiqmaydi, xudo xohlasa. Shu holatda bo'ladi. Bular o'sha keyingi sop qilingandan keyin, sopni kiydirilib, eritib, nima qilganiz? Bu babit qo'yganmiz. Bu qimmat pichoq bo'ladi. Bu 400 ming, 500 minglik pichoq. Qo'limda turgan pichoq 400 ming, 500 mingga yaqin pichoq. Bu shoxmi yoki? Ha, bu ham shox, molni shoxi. Molni shoxi. Buni babit qo'yib, keyin mana buni ishlov silliqlagandan keyin egovlab. Ilhom aka, bundan ham keyingi tayyor bo'lgan pichoqlar bormi? Hozir mana bunga-ku yana ma'lum bir muddatda vaqtingiz ketadi. Naqsh qilinganlar bu. Bunda naqsh qilamiz. Mana bu ham chalada manetlarga gul qilinadi, naqshlarni qilinadi. Bormi, ko'rsak bo'ladi? Eng tayyor. Tayyorlarimiz ham bor. Mana aziz yurtdoshlar, Ilhomjon akamiz tomonidan tayyorlangan mana bunaqangi bir-biridan o'tkir hamda chiroyli bo'lgan pichoqlarni tayyor holatini mana akamiz olib kirdilar. Aka, ijodingizga omad, lekin zo'r qoyil.
Aziz teletomoshabinlar, biz sayohatimizni davom ettirish maqsadida Chust tumanida joylashgan Bibi Ona ziyoratgohiga tashrif buyurdik. Bu yerda umuman boshqacha atmosfera, qish bo'lishiga qaramasdan ziyoratchilarning qadami uzilgani yo'q. Mana hozir ham juda ko'plab ziyoratchilar bu yerda kelib o'zlarini amallarini bajarishyapti. Biz ham bugun mana shu ziyoratgoh haqida siz aziz teletomoshabinlarimizga qisqacha ma'lumot berishga harakat qilamiz. Bunga albatta bu yerdagi mutaxassislar, mas'ul xodimlar bizga yaqindan yordam berishadi. Biz hozir turgan joyimiz Bibi Ona ziyoratgohi bo'lib, Bibi Ona ziyoratgohi tumanimizning eng qadimgi bronza davriga oid tepaliklardan biri bo'lib, bu tepalikda topilgan ashyolar jami 1956-yildan 1980-yilgacha olib borilgan qazishma ishlarida topilgan buyumlar hisobga olinib, o'sha davrda, sovet davrida olimlar Voronets, Spirishevskiy, Zadneprovskiylar ishtirok etgan bo'lib, ziyoratgohdan topilgan buyumlar Chust madaniyatiga oid deb, o'sha bronza davri, ya'ni 4000 yillik qadimiy buyumlar Chust madaniyati nomi bilan UNESCO'ga ro'yxatga olingan. Sabirxon aka, shu o'rinda savol, hozir men juda ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldim. Aynan men tushgan, hurmatli teletomoshabinlar, tepalik 4000 yillik tarixga ega bo'lgan tepalik hozirgacha arxeologlar tomonidan qazish ishlari, o'rganish ishlari davom etyapti ekan. Xo'p, Bibi Ona ziyoratgohi. Nima uchun Bibi Ona ziyoratgohi? Shu haqida. Ya'ni mana shu ziyoratgohni asosiy ramzi hisoblanmish Bibi Ona haqida ma'lumot bera olasizmi? Bibi Ona nomi bundan 500 yillar ilgari mana shu joyda yashagan Bibi Ona nomlariga bog'liq bo'lib qolgan bo'lib, o'sha 1400-yil oxirlari, 1500-yil boshlari davrida mana shu Chust shahri markazida, hozirgi Chust shahrining markazida tug'ilgan bizda Qosim shayx va Bibi Onalar aka-uka bo'lishgan. Ya'niki bular o'sha islom dini bo'yicha mutaxassislar sifatida o'sha bittalari otinaya bo'lsa, bittalari katta ilmli olim bo'lishgan, o'sha davrdagi davrni ko'zga ko'ringan odamlar bo'lishgani uchun ular mana shu Bibi Ona mana shu nimaga hududga o'sha hozirgi Kamarzada mahalla hududidan bu yerga turmushga chiqadilar. Ha. Bu yerga turmushga chiqib keladilar-da, bu yerda u kishi farzand ko'rmaydi. Farzand ko'rmaydi, lekin u kishini mana shu joydagi qabristonda shayx bo'ladilar. Shayxga turmushga chiqqan bo'ladilar. Shayx vafotlaridan keyin Bibi Ona u kishining ishlarini davom ettiradi. Endiki bu yer u kishining nomiga bog'lanib qolishining asosiy sababi mana bu yerdagi shifobaxsh buloqlar. Ko'rsa bo'ladimi mana shu? Albatta. Mana shu shifobaxsh buloqlardan ko'pchilik kelib ziyorat qilib, shularni suvini ichib, shularni suvidan iste'mol qilib Allohdan so'ragan niyatlarga yetishgan. Bu narsa Allohning eng qudratiga, Allohning qudratiga bog'liq narsa. Mo'jizaviy suvlardan biri. Mo'jizaviy suvlar. Mana bittalardan bittasini suvini ichgan farzandlik bo'ladi deyishadi. Mana bu orqamizda turgan mana bu buloqni ko'z buloq deyiladi. Ko'zni ravshan qiladi deyishadi. Mana shuning uchun odamlar hozirgi kungacha kelib mana shu suvlardan iste'mol qilishadi, betlarini yuvishadi. Bu faqat Allohdan. Suvi ham shifo bag'ishligi bor. Bitta qarang, fonda shundoq narsaki, bizda mana bizdan tepada 12-13 km yuqorida G'ova tog'i bor. G'ova tog'iga yoqqan qorlar yerga singadi. Yengil suv yerni ostidan turli minerallarga to'yinib, mana shu buloqlardan chiqadi. Bu Allohning qudrati bilan albatta shu qaysidir buloqda o'sha farzand ko'rish imkoniyati bo'ladigan qanaqadir shifobaxsh suv bo'lib chiqadi. Qaysinisidadir ko'zga ravshanlik beradigan shifobaxsh bo'lib chiqadi shu suvlar. Bu buloq bo'lgani uchun ham yerdan qaynab chiqadi. Mana shu agar e'tibor bergan bo'lsangiz, mana shu oqarib turgan joylar bor. Mana shu chekkasida ko'ring. Ha, o'shalarga. Bo'lgani uchun nima? Qum suriladi. Qum suv qaynab chiqqan joyi oq qum bo'lib nima qiladi? Doimiy o'sha qaynab chiqqanligi uchun doimiy yuza atrofini tozalab turadi. Ha, yuza atrofini tozalab turiladi. Bir narsani yesangiz-u sizga foydasi bo'lmasa qaytib yemaysiz. To'g'ri aytasiz. Ha,
o'ylab ko'ring, 500 yildan beri odamlar oyog'i tinmaydi bu joydan. Ha, doimiy bu yerga kelib, doimiy odam kelib turadi. Aynan mana shu buloq ko'z buloq deyiladi. Mana shu buloq ko'zga shifo bo'ladi deyishadi. Endi hali men sizga aytganimdek, aynan qaysidir mineralga to'yinib chiqqan bu suvlar shu ko'zni ko'rish faoliyatini yaxshilashga yordam beradi. Aziz teletomoshabinlar, hozir qish bo'lishiga qaramasdan bahor kayfiyatini beruvchi bahor choyxonasiga ijodiy jamoamiz bilan birgalikda tashrif buyurdik. Hurmatli teletomoshabinlar, yo'ldamiz ko'rsatuvi davom etadi. Bahor tarovatini baxsh etayotgan bahor choyxonasida biz sayohatimiz davom ettiramiz. Ushbu choyxona haqida yaqindan bizga to'liq ma'lumot berish maqsadida Izzatlo akamiz bizga hamrohlik qiladi. Aka, yaxshimisiz? Xo'sh, xush kelibsizlar. Bu bahor choyxonasi o'tgan yil 8 martda ochilgan. Xo'p, 8 martda ochilib bahor mana xonalarimiz 20 ta xona bor. Xo'p, bulardan 5 tasi ugallovliklar bor, stol usturlari bor. Ko'p kishilar ko'rpachili xona deyishadi. Ko'rpachili xona qilib bering, mazza qilib o'tirib oyoqchasiga o'tiraylik deyishadi. Unaqalar o'tkazamiz, vechirinka, vechirinka, karaoke, shunaqa narsalar hammasi bo'ladi bu yerda. Karaoke ham bor, karaoke ham. Televizorlar YouTube ko'langan. Bemalol kelib, mazza qilib dam olib ketishadi. Qoyil, nechta inson bu yerda faoliyat yuritadi? Ishchilar, yaptida. Ishchilar bu yerda 15'den ko'p. 15'den ortiq. 15'den ortiq ishchilar bor. Necha xil turdagi taomlar pishirasizlar? Turdagilar juda ko'p. Zakazga qanday ovqat deysa, shunaqalar qilamiz. Osh, bo'yin, qo'y bo'ynidan shohona assortilar bor, to'piq bor, napoleonlar bor, har qanaqa ovqatlar bor. Klientlar qanaqa ovqat deysa, shuni qilib beramiz. Demak, buyurtma asosida xohlagan istalgan turdagi taomlarni tayyorlab berish imkoniyatiga egasizlar. Albatta. Qo'yil, hozir qaysi xonaga kiramiz? Hozir 7-chi xonani ko'rsataman. 7-chi. Bu qanaqa xona? Bu 20 kishilik xona, katta. Stol usturlik, ha. Televizorlar ulangan, konditsioner, hammasi xonalar issiq, yozgi sharoitlar, qishki klientlar bemalol o'tirib ketishi mumkin. O'zimi tomog'imni qitqilayapti, to'g'risi. Osh haqida ma'lumot bera olasizmi? Yurtimizda juda ko'plab joylarda osh palov tayyorlanadi. Namangan oshini, to'g'rog'i, mana shu chustdagi choyxonaning oshini boshqa oshlardan farqli jihati nimada? Shu haqida ma'lumot bering. Xo'p, oshlarimizda ma'lumot so'rasangiz, oshlarimiz ertalab kelib, soat 9-10 da zirvaklarini tayyorlab qo'yishadi, povarlarimiz chiroyli qilib, uje zakazlar kelishni boshladi. Uje zakazlar kelib, misol uchun 1 kilo, yarim kilo tayyor bormisiz, kech qolgan bo'ladi-ku, ko'p kishi shoshilib yuradi. Shuni hisobiga zirvaklarni tayyorlab qo'yamiz. Zirvaklarni tayyorlab qo'yib, oshni damlanadi deganda, uje bu yoqqa yarim soatda bo'ladi. Ustiga qazi, limon, chesnok, bedana tuxum kabi tokishlar bezatib chiroyli qilib qo'yamiz. Maza qilib, keyin mana bunaqangi chiroyli xonalarda oshni tanovul qilishadi keyin yurtdoshlarimiz. Bu xonamiz qanaqa xona? Bu xona aka 15 kishiga mo'ljallangan xonalar. Bu yerda Toshkentdan keladi, Samarqanddan, ko'p joylardan mehmonlar keladi. Respublikamizning istalgan nuqtasidan kelib. Ha, zakazlarga turistlar ham keladi, chet ellik mehmonlar. Turistlar ham kelib ketdi, ha. Shaxsan o'zim ko'rdim. Agar bizda bizni ko'rsatuvimiz efirga ketgandan keyin bu yerdagi mehmonlarning soni yana ham oshadi, xudo xolasa. Nafaqat yurtdoshlarimiz, balki chet ellik mehmonlar ham bu yerga qiziqishni bildirishni boshlaydi.
Ana dostlar, zatlakem şahsen uzlar olup gittilesin. Bana git. O, kaynağın gayet hoş. Bana şu sofşe tayyor, oluyor. Kim gitti o? Aziz teletomoshabinlar, Chust tumaniga 2 kunlik rejalashtirgan sayohatimiz bugun o'z nihoyasiga yetdi. Ijodiy jamoamiz bilan birgalikda qo'limizdan kelganicha Chust tumanini e'tiborga sazovor manzillarni e'tiboringizga havola etdik. Agarda siz yashayotgan hududda ham xuddi mana shunday e'tiborga arzigulik ziyoratgohlar, diqqatga sazovor manzillar bo'lsa, mana shu manzillarga, ya'ni telefon raqamlariga hoziroq murojaat qiling. Ijodiy jamoamiz bilan birgalikda biz ana shu yerga yetib boramiz va yo'ldamiz ko'rsatuv orqali namoyish etamiz. Hozircha esa xayrlashamiz. Sog' salomat bo'ling.